Men achchiq taomlarni yoqtirmayman va men ular bilan ishim yo'q. Bu judayam mazali. Men uning achchiqligiga umuman reaksiya bildirmayman. Bu uning achchiqligiga umuman o'xshamaydi. To'g'ri, ba'zan tashqi ko'rinish aldaydi. Men bunga aniq chiday olaman. Bilasizmi, hozir men o'zimdan judayam faxrlanib ketyapman. Tatiydi, mazali ekan. Men juda zo'rman. Hatto biroz bo'lsa-da umuman hafsalam pir bo'lmadi. O'zingni qo'lga ol. Yo'q. Bu hazil emas. Yugurish vaqti sut bering, iltimos. O'sha achchiqlikka reaksiya bildirmayman degan vaqtimni eslab. Men endi hech narsani eshitmayapman. Qayerdaman? Meni uyga jo'nating. Menga yordam bering. Kimdir o'ldimi? Menimcha, men bu achchiqqa allergiyam bor.